Qayerda kraskasi bor uni aka? Kraska yo'q. 100% topdi o'zi. 100%. O'zingiz mingansiz, salondan to'liq olib chiqaman deb xudo xolasa. Men dadam ikkalamiz almashmaymiz. Kraskasiga 100% javob. 100%. Proverka qilib olishadi, o'likkan odam. Kraska umuman yo'q. 3D poliklar, nakitkalar taqib qo'yilgan yaxshilaridan, test monitor qo'yishgan. Gaz ballonlari bor-a? Bor. Temir gaz balloni bor. 4 ta balloni yangi. 2022-yil mexanika garovga 76 ming yurgan, salondan o'zlari minishgan. Bir qo'l mashina, kraskasi top toza. Test monitor, hamma navorati bor, haydash shu hamma kerak narsasi bor. Aka nechi pul bu? 11 ming deyapsiz. Ya, 11 ming ketadi bir paytlar. Hozir sal narx-navolar tushyapti buni. Bo'ladigan chiroyli narx qiling. Sotish uchun kelgansiz, keladigan bo'ladigan narx ayting. 9,5 qo'yib beraman, xudo xolasa. Bugun qo'ysak, bugun o'zi ketadi xudo xolasa. Yo'q, 9,5 bo'lmaydi. 9,5. Dening, mana mazza qilib bilasiz endi obunachilari. 9,5 to'g'risi o'zi sotish niyati yo'q edi. Sal majbur bo'lgani uchun sal sotamiz deb turdik. Ishingiz bitta sizda ham. 9700 qo'yib beraman, bo'ladi. Sal kelishtirib ayting, narxini 11 emas, narxi. 11 emas. Живой kuzatuvchilar realni bo'ladigan narxni aytsangiz, xudo xohlasa shularning ichidan chiqib qolish bo'ladi. 10,5 ming qo'yaylik, 10,5 ming. Ya, 10,5 bo'lmaydi. 9900 qo'yib beraman, oxirisi xudo xohlasa baraka topib ketasiz. Qo'shmaysizmi? Yo, oxiri agar ko'nsangiz 9900 qo'yib beraman. Bo'lmasa qo'ymaymiz ham. 9900 ga bilan baraka. Tak, mashinamiz 22-yilda ishlab chiqarilgan. Bir qo'l mashina, 76 ming probek, test monitorlari, yangi ballonlari, gaz ballonlarigacha qo'yilgan. 9900 ga baraka bo'ldi. Kim olmoqchi bo'lsa, bemalol egalari nomeri bilan xarid qilsa bo'ladi. Bunaqa mashina o'zgarmaslik uchun menga obuna bo'lib, pastga tashib qo'ying.